Wah, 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 wah. Duruşuna qaranglar bularni, obunachilar. Kamida uylaringizda 5'si bo'lsin, layklarni bosib qo'yinglar. Do'stlarga jo'natib 100% sementallarni ko'rsatamiz biza. Bugun, xudo xohlasa. Qo'shko'pir Davuddamiz, Otabek akamizni fermasida shu mollar sotiladi yana. Nasib etsa 100% semental. Bunga qaranglar. Arkasına qaranglar, пачка, bellari tap-tekis. Ina janavorlar. Xohlasa bugun 6 aprel. Shu mollarimiz yangi partiya keldi. Ko'rishingiz mumkin. Ha. Chu janavor. 3,5 oylik, 4 oylik, ne ekan? Yana 3 oylik ham bor ichida yana. Xudo xohlasa sutdan chiqqan. Sotuvga qo'ydi, kredit xizmati bor, hokim yordamchi orqali. Kelaverasizlar, ekrandagi telefonga chiqib. Aytilishi 28 million, qaytib beriladi. Ena janavorlar. Bu bilan limuzin gibridimiz aytilishi 30 million ekan, qaytib beriladi yana. Nasib etsa. 22 million ham российский sementallar.